Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. 24 oktyabr kuni 2021-yil prezident saylovi bo'lyapti. Bundan menimcha hamma musofirda yurgan akukalarimiz xabardor. Sizlarning ovozlaringiz biz uchun muhim. Kommentariyada yozinglar. Birinchi o'rinda ma'lum mashhur musofirda sevib kuzatadigan Alisher Qodirov. İkinci oranda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Üçüncü oranda Narzullo Oblomurodov. Törtüncü oranda Maqsuda Varisova. Beşinci oranda Bahrom Abduhalimov. Bularda qaysi biriga siz o'zingizda ovozingizni berasiz? Komentariyada kutamiz. Xudo xolasa birdaniga saylovda biz komentariyada tugatib qo'yamiz deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, bizdan uzoqlashmanglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Biz joylashtirib ketgan bolalarni holidan hal-ahvol so'raganlar. Biz Moskvaga o'zimizning ishimiz bilan bir syomkaga kelgandik. Nu, mima kirdiga, bir salom alayhi ketaylik deb. Bularni ish jarayoni qanaqa ekan sizlarga ko'rsataman. Ya uzoqda yurgan mehnatdan qochmagan bahodirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar onasin otasin diydorin qumsa yot yilda yavrini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan Sofer